Muhterem cemaat, Araq masalasida bir muhim mavzuga to'xtalib o'tamiz. Endi bu Araq haqida kelgan Ibn Zahabiy keltirgan dalillarni baholi qudrat keltirib o'tdik. Endi shu mavzuga aloqador bir narsaga to'xtalib o'tamiz. Araq nafaqat bu harom. Araq nafaqat bu nopok narsalarning onasi. Araq bu muruvvatni ketkazuvchi narsa. O'zim men qulog'im shu gunohkor qulog'imni eshitganman. İçib olib onasini juda ham fohish so'zlar bilan so'kgan insonlarni eshitganman. Onasiga fohishaga qilgan muomalani qilganlarni eshitganman. Aslida fohisha eshitish kerak bo'lgan gaplarni onasiga aytganlarni mana shu gunohkor quloqim bilan eshitganman. Aroq ichib olishning natijasida. Aroq bu insonni muruvvatini yakson qiladigan narsa. Yeri bilan bitta qiladi. Xususan agarda shu narsaga mubtalo bo'lgan inson bo'lsa, endi qizi voyaga yetib, qizini turmushga bergunga qadar esini yig'ib olmagan bo'lsa, endi yig'ib olsin. Endi kiyov balasi bor. Kiyov balani payg'ambarlar hurmat qilgan. Mayli bolalarini oldida, qizlarini oldida, qolgan aka-ukalar yo'q, qarindosh-urug'lari qo'shni eli yurtni oldida bir tiyin bo'lgani bo'lgan bo'lsa, endi kiyov balani oldida ish bo'lsa bir tiyin bo'lmasin. Xususan qaynota bo'lgan odamlar ichishga ehtiyot bo'lsin, uyalsin. Xuddi shuni muqobilida yengilroq hukmda tursa ham, shuni ham ta'kidlab o'tamizki, mana shu minbardan turib olib qo'pol bo'lsa-da bu haqiqat, haqiqat achchiq bo'ladi, u tirnab qo'yadi. Sigaret chekadigan insonlar ham endi qaynota bo'lgan bo'lsa, endi bu ishni yig'ishtirsin. Kiyov balani yuzini yerga qaratmasin. Kiyov balasini qizartirmasin, ha? U bu joylarda o'tirganda mana u popir chekayotgan odam qaynotasizmi desa, yo qaynota emas deb turib, tonvoradigan darajaga olib kelib qo'ymasin. Tanimayman bu odamni deydigan darajaga olib kelib qo'ymasin. Shuning uchun ehtiyot bo'lish kerak, muruvvatni saqlash kerak. Mayli o'zini o'ylamasin, hech bo'lmasa qizini baxtini o'ylash kerak. Bu hech bo'lmasa kiyov balani obro'sini o'ylash kerak bo'ladi. Hozirgi kunda dindor yoshlar ko'payib qoldi, alhamdulillah. Soqol qo'ygan bor, yoshlar ko'payib qoldi. Dinni qo'lidan kelgancha baholi qudrat o'rganib tushungan yoshlar ko'payib qoldi. O'shalarni yuzini yerga qaratmaslik uchun ham sigaret chekayotgan qaynotalar muruvvatini saqlasinlar. Bo'lmaydi deganda o'lib qolaman desa, o'sha ishni yashirib qilsin. Hech kimga bildirmaydigan darajada qilsin. Ba'zi tashavvurgan suratda ko'rinish berib yursin. Mana shu maqsadga muvofiq bo'ladi. Endi aroq esa undan da batasharmanda garchilik. Undan Alloh o'zi panoh bergan bo'lsin. Unday holatga tushib qolishdan. Alhamdulillah bizning jamiyat o'ylaymanki shu yerda o'tirganlarni birontasi unday bu bilan mubtalo bo'lmagan. Balki endi bu narsamiz ko'pchilik yetib borar. Yetkazaylik, da'vat qilaylik. Aroq ichish kabi bo'lgan balo bilan mubtalo bo'lganlarni Alloh subhanahu va taolo o'zi to'g'ri yo'lga qaytargan bo'lsin. To'g'ri yo'lga nasib qilib توفيق بيرغان بوسن رشد بيرغان بوسن وصلى اللهم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين برحمتك يا أرحم الراحمين.